bizlarga taalluqli bo'lmagan sud ishlari boshlanib ketdi. Prokuraturaga bir 20 talab arzi qilganman, 10.07 qolmagan, ketma-ket murojaat qilganman. Umuman javob yo'q. To'g'risini aytish kerak, Adliya vaziri qabulida bo'lganman, Ruslanbek Davletovga. Undan keyin tuman hokimiga murojaat qildik. Viloyat hokimiga murojaat qildim, Erkinjon Turdimovga. Sizga boshqa shu tadbirkorligingiz uchun boshqa yerdan yer beramiz dedi. Ko'ring, menga u yer nima kerak? Men auksiondan yer sotib olganman. Sotib olgan joyimda bersin, bo'ldi. Prezident Shavkat Mirziyoyev chiqib gapiribdi. Bir investitsion muhitni tashkil qilish kerak, aholini ish bilan ta'minlash kerak degan abzar loyihalarimiz bor. Nimaga amalda shu ish bo'lmayapti? Qonunchilik palatasi Rasul Qusirbayevga murojaat qilishga majbur bo'ldik. Bizlarga ham alam qiladi-da, bu qonunni qabul qilsangizda davlat rahbari uni imzo qilsa-da, uni kimdir tan olmasa. Bu nima degani bu? Davlat lavz qildimi, bu lavzdan qaytmaydi. Bu teskari yurgizish bu siyosatga olib borilayotgan ishga nisbatan to'siq deb hisoblash kerak. Bu sabotajda bu. Bu bayonnomaning orqasida davlat turibdi. Davlat lavz qildimi, davlat lavzdan qaytmaydi. Bitta-ikkita odam uni qaytarmoqchi bo'lishi mumkin. Bu davlat irodasi emas. Davlatning irodasi bukilmas, sinmas. Prezident siyosati ham shunaqa bukilmas, sinmas bo'ladi. Uni marhamat qilib bajarish kerak. Baribir aylanib ham o'rgilib ham qonun sizlar tomonida. Sizlar haq bo'lib chiqishinglar shart. Agar sizlarda agar hozir noto'g'ri deb chiqaradigan bo'lsa, bu qonunlar ishlamayotganligini ko'rsatadi. Unda butun davlat hammamiz sharmanda bo'lgan bo'lamiz. Sizlarga juda katta to'sqinliklar bo'lyapti. Kim tomonidan to'sqinlik bo'lyapti? Nima uchun? Sababini so'rasak, u oldingi muammolarni sizga tegishli joyi yo'qda. Bu joy to auksionga qo'yilguncha jarayonda agar xatolik bo'lgan bo'lsa, nima uchun auksionga qo'yilgan bu joy? Sizlarga shuni tushuntirib berdimmi? Yo'q, shartlarda ko'rsatib o'tilgan. Men mulkni sotib olganingizdan keyin 5 kun ish kunida to'lang. To'lamasangiz, to'langan zakvat pulingiz qaytarilmaydi. Biz 1.5 milliardga sotib oldik. Misol uchun, masalan, 150 millionga kiryasiz degan joylar bor. Biz mana shu narsalar bo'ynimizga olib, to'lab 1.5 milliardlarni polni to'ladik. Ha, ular lekin sizga shtraf to'lamayapti. Kompensatsiya to'lamayapti, shtraf to'lamayapti. Shtraf qotib turibdi. Ano taqdimnoma berishdi. Siz taqdimnomadan keyin ham qilishmayapti shu ishni. Xullas, taqdimnomani ham inobatga olmayapti. Inobatga olmayapti siz taqdimnomani. Abla chiqqanmi Facebook'ga ham? Ha, qaror o'zgartirgan. Aha. Ha, shu ana to'g'ridan to'g'ri borib orderni kadastrdan olib ketardi-yu. Oliy sudga bergan ekan, Oliy sud bularni foydasiga chiqarib bergan ekan. Endi hozir unga ham protest beribdi Bosh prokuratura. Yo, qarang, hozir bular o'sha auksiondagi bayonnomasi qo'lda turibdi-da, hozir bular nima qilish kerak shunda endi? 2019-yil 20-avgustda o'tkazilgan. Asos hisoblanadi deb yozibdi-yu. Adliya o'sha xulosa qilib bergan bo'lsa, shu mana shu bayonnoma asos bo'ladi deb sizlar tomonidan masala bo'lmaydi hech qanaqa deydi. Oliy sudda mana bu qarori to'xtatib turilsin degan ajrim chiqmaganda qarori to'xtatib turish haqida. U uchun ijroga qaratib bo'lingan, u ijro qilinaverish kerak-ku baribir. Endi qonunni talabi-ku bu, biz qonunda biz belgilab qo'yilgan-ku, tadbirkorni mana shu qonunlar himoya qilyapti-da axir. Ma'muriy tartib-taomillar to'g'risidagi qonun bor, o'shani 59-chi moddasida ketyapti-da. Ma'muriy organni o'sha hujjati asosida fuqaro manfaatlari tomon qanaqadir harakat qilsa, ya'ni mol-mulkka ega bo'lsa, boshqa qilsa, uni o'sha hujjatga ishonganlik kuchi qonun bilan himoya qilinadi, ya'ni unda ayb yo'q deyapti-da. I ikkinchi alohida 16-chi moddada ketyaptiki, manfaatdor tomonni ma'muriy organni qonuniy kuchiga bo'lgan ishonchi prinsip sifatida himoya qilinadi deyilyapti-da. Baribir qonun aylanib kelganda ham qarormi boshqa, baribir qonun bularni himoya qilib turibdi-da. Hozir agar qonuniylik nuqtai nazaridan qaraganimizda, bu yerda manfaatdor tomon sifatida bu fuqarolar 100% haqda. Bizaga hokimga ta'sir bo'lyapti. Masalan, militsiyaga, birovga, MIBga og'zaki aytadi, ular qimirlamaydi-da. Shunaqa o'shani sotib ketgan. Ijro tugagan, mana ijro hujjati tugash qiladi-ku, ijro MIB. Sizga qo'rqilgan narsaga hozir prokuratura protest berib turibdi. Maqsad nima? Oliy sud ko'rgan narsani birinchi instansiyaga qaytarishni so'ragan. Bu hujjat o'zi ikkinchi marta birinchi instansiyaga qaytdi-da. Sam bu huquqga bo'lgan munosabat bunaqa o'zgarmas ekan, u militsiya kirmaydi-da bizga. Agar kuni aniq bo'lsa, meni vaqtim to'g'ri kelsa, xabarlashib chiqsanglar, men borib o'zim qatnashaman. Kuzatuvchi bo'lib o'tiraman, men ham boraman. Kuzatuvchi bo'lib o'tiraman, mustaqil. Qonun bo'yicha ochiq sudda qatnashishimiz mumkin. Odamlar rasul aka hamma ko'rib qolgan auksiondan bir nima olaman deb. Hayronman u. Hamma ko'rib qolgan o'zi. Auksion eng qonuniy yo'li auksion o'zi. Qaror chiqarish kerak deydimi? Hokimni qaroriga mana shu bayonnoma asos bo'ladi. Bo'ldi. Lekin ular
Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdimovni oldiga ham kirgan. Bu qonunlarni parlament qabul qilgan, davlat rahbari imzo chekkan. Bu konstitutsiyaga muvofiq ketayotgan jarayon. Agarki qonunni talabini bajarmaslik, uni kim bir inkor qiladigan bo'lsa, marhamat qilib qonuniy uni ham javobgarlik chorasi bor. Hech kimga qonundan ustun kelib ish ko'rish vakolati berilmagan. Bunaqa ishlar, bunaqa ishlar to'g'risini aytish kerak. Qonunlarda to'g'ri aniq ko'rsatib yozib qo'yilgan masalalar inkor qilib kimdir boshqacha maqsadlarda foydalanishga harakat qilishi O'zbekistonni sizga o'xshagan tadbirkorlar oldida imijini yomonlashuvga olib keladi, investitsion muhitni yomonlashuvga olib keladi. Rasul aka shunaqa qilib qonimizni ichdida bular. Nasib qilsa bu ishlar hal bo'ladi degan umiddaman, chunki qonunlarga bo'lgan ishonchim mani sizlarni foydalarga chiqishga mani undayapti. Mana bu kishilar ham ko'rishdi, hujjatlarimiz bilan tanishib chiqdi, o'rganishdi. Siz tomonidan sotib olgan joy qonuniy deb menga baho berishdi shular. Nima bu natija qachon bo'ladi? Biz tushunmay qoldik. Bu qonunlar nima qachon yuradi, ish yurishadi, bu qonunlar amal qilishadi bular. Tadbirkorlik pulim zanit bo'libdi. Birinchidan bitta bankdan 1.5 milliard hozir kredit olib tursangiz, mana 9 oy 1 yil yursangiz, u nech pul foiz bo'lib ketadi misol uchun? Menga o'xshagan nechta sarson bo'lib yursa misol uchun, avnoqa kim ishonadi bu auksiondan narsa olmay qo'yadi-ku hech kim. Ekimen 19 yil 20 avgust kuni Yechiro auksiondan Samarqand viloyat Ishtixon tumani Ishtixon ko'chasi 84 uyda notura joy bino va inshootlarini 8.3 gektar yer maydonini sotib olganmiz. Mana oradan 9 oy o'tib turib, ushbu joyda na topshirishadi menga, na bir investitsion ishlarimizni amalga oshirishga to'sqinlik bo'libdi. Birinchidan joyni sotib olganimizdan keyin bu bizlarga taalluqli bo'lmagan sud ishlari boshlanib ketdi. Har safar murojaat qilsak Samarqand shahar MIB, Samarqand viloyat MIB boshlig'i Alisher Zokirovga ham bordim, qabullarga kirdim. Birinchi bizga topshiramiz deyishdi. Keyin bizga taalluqli bo'lmagan sud ishlarini nima qilib, to'sqinlik qilib, shu rukaz qilib bizlarga topshirmay qo'ydi. Lekin mana 9 oydan beri birorta ajrim yo'q bizda ishimizda, mana falonchi joyda sotib olgan joyimizda topshirilmasin degan ajrim ham yo'q, qaror ham yo'q. Prokuraturaga bir 20 talab arza qilganman, 10.07 qolmagan, ketma-ket murojaat qilganman. Umuman javob yo'q. Hammasida shu sud ish bo'libdi, lekin menga taalluqli joy yo'q sudda. Keyin berdi boshlandi. Mana to'g'risini aytish kerak, Adliya vaziri qabulida bo'lganman, Ruslanbek Davletovga. Shu qabulida bo'lgandan keyin mana bo'lim, viloyat bo'limi boshqarmasi ko'rganda menga shu joyda haqqoniy sotib olgansiz deb taqdimnoma berdi. Birinchidan kadastrga kadastr qilib berish so'rab, shundan keyin ham joyni menga topshirishmayapti. Undan keyin tuman hokimiga murojaat qildik, viloyat hokimiga murojaat qildim, Erkinjon Turdimovga. Turdimovga aytibman, mana shu joyni sotib oldim, mana shunday bu sudda noto'g'ri bo'lganmi, sud ishlari ketyapti, sizga boshqa shu tadbirkorligingiz uchun boshqa yerdan yer beramiz deydi. Ko'ring, menga u yer nima kerak, men auksiondan yer sotib olganman, sotib olgan joyimda bersin bo'ldi. Qolaversa mana investitsion ishlarni olib boramiz, 50dan 100gacha ishchi o'rin qilamiz debmiz. Shuncha joylarga murojaat qilyapmiz. Bittasi chaqirib turib, investor olib kelmoqchisan, mana prezident Shavkat Mirziyoyev chiqib gapiribdi. Bir investitsion muhitni tashkil qilish kerak, aholini ish bilan ta'minlash kerak degan abzar loyihalarimiz bor. Nimaga amalda shu ish bo'lmayapti? Bittasi chaqirib turib, mana nima qilmoqchisan, bu yoqqa sotib olganmisan joyni? Mana kel, mana shuni ol degan joyi yo'q. Mana Qonunchilik palatasi Rasul Qusirbayevga murojaat qilishga majbur bo'ldik. Sizga murojaat qilganimizdan maqsadimiz mana shu auksiondan qonuniy 19 yil 20 avgust kuni elektron onlayn auksion, ya'ni prezident tomonidan tashkil qilingan mana shu davlat unitar korxonasidan tadbirkorlik qilish uchun joy sotib oldik. Samarqand viloyati Ishtixon tumani Ishtixon ko'chasi 84 uy joyda. Mana oradan mana 9 oy o'tib turib haligacha ushbu joyni qabul qilolmayapmiz. Vaholanki na bir to'xtatish bor, yo sud qarori falonchi joyda topshirmasin degan. Bizlarga juda katta to'sqinliklar bo'lib yotibdi. Kim tomonidan to'sqinlik bo'ladi? Asosiy to'sqinlik mana MIB joyni topshirmayapti menga. Kadastr ro'yxatdan o'tkazib bermaydi. Nima uchun? Sababini so'rasak, oldin bo'lgan voqealar mana
Ta savdoga qo'ygancha bo'lgan sud voqealari, mash masalalari bo'yicha sud ketibdi dedi. Undan keyin Oliy sudgacha bordi bularda janjal. Oliy sudda yutib chiqdi biz. Qonunni yutib chiqqandan keyin ham mana respublika prokuraturasi protest beribdi. Bu ishni 9 oydan beri ko'ribdilar. İkinci marta ishni mana qarang, unda bitta narsada u sizga u oldingi muammolarni sizga tegishli joyi yo'q-da. Bu joy to auksionga qo'yilguncha jarayonda agar xatolik bo'lgan bo'lsa, nima uchun auksionga qo'yilgan bu joy? Sizlarga shuni tushuntirib berdimmi? Yo'q, bu dedi, bank noto'g'ri kreditga olgan dedi bu joyda. Ungacha bo'lgan jarayon o'zlari hal qilaversin endi, bank bilan kelishib, zararlarni o'zlari kelishib olsin, nima? Biz bilmaymiz, u nima uchun noto'g'rimi, to'g'rimi? Savdoga qo'ygandan keyin onlayn savdoga qatnashib oldik shu. Bular auksionda yutib olganda, yutib olgandan keyin talabi bor ekan. 5 kun ichida to'lab bermasang, bir yuzi qanchadir, mana 1.5 million chotga o'tkazish kerak bo'lsa, 5 kun ichida to'lab bermasa, bir yuzi qanchadir million jarimasi bor ekan. Endi qarang, mana taqoslab ko'rish kerak-da. Bular 5 kun kechikmaslik uchun pulni o'z vaqtida to'lagan. To'laganmiz. Ya'ni bir yuzi nechidir million zarar ko'rmaslik. Ha, bular 9 oydan beri cho'zib kelyapti. Ha, ular lekin sizga shtraf to'lamayapti. Kompensatsiya to'lamaydi, shtraf to'lamaydi. Bir joyda qotib turibdi. Ana shartlarda ko'rsatib o'tilgan. Mana mulkni sotib olganingizdan keyin 5 kun ish kunida to'lang. To'lamasangiz to'langan zakvat pulingiz qaytarilmaydi. Biz 1.5 milliardga sotib oldik. Misol uchun, masalan, 150 millionga kiryapsiz degan joylar bor. Biz mana shu narsalar bo'ynimizga olib, to'lab 1.5 milliardlarni polni to'ladik. Lekin hozirgacha mana kadastrga borsak, u sud bo'ldi, balo bo'ldi. Bizga umuman qorong'i narsalarni bahona qilib, xatla berib qaytarib yuborishdi. Ana bayonnomani nusxasi bormi? Shundan ham bering. Ana adliya. Endicha bitta narsa. Adliya vaziriga shaxsan o'zim kirganman. Davletovga. Davletovga kirgandan keyin ishimni shaxsan o'zi shunday olib ko'rib o'rganganda sizni hamma huquqlaringiz mana shu bo'yicha aytilgan. Siz profsiz. Biz bu bo'yicha taqdimnoma beramiz deb taqdimnoma ham berishdi. Viloyat boshqarmasi yana o'rganib chiqib taqdimnoma berishdi. Shu taqdimnomadan keyin ham qilishmayapti shu ishni. Xullas taqdimnomani ham inobatga olmayapti. Inobatga olmayapti shu taqdimnoma. Abla chiqqanmi Facebook'ga ham? Ha, qarori o'zgartirgan. Aha. Ha, shu, ana to'g'ridan-to'g'ri borib orderni kadastrdan olib ketardi-yu. Oliy sudga bergan ekan, Oliy sud bularni foydasiga chiqarib bergan ekan. Endi hozir unga ham protest beribdi bosh prokuratura. Yo, qarang, hozir bular o'sha auksiondagi bayonnomasi qo'lida turibdi-da, hozir bular nima qilish kerak shunda endi? 2019 yil 20 avgustda o'tkazilgan. Asos hisoblanadi deb yozibdi-yu. Adliya o'sha xulosa qilib bergan bo'lsa, shu mana shu bayonnoma asos bo'ladi deb sizlar tomonidan masala bo'lmaydi, hech qanaqa deymiz. Qarang, hozir o'sha ro'yxatga olishni to'xtatib turish haqida sud ajrim chiqarib berganmi? Ijro qilmay turinglar deb qarorni. Sherzod aka, bungacha bularni masalasi Oliy sudda bir marta ko'rilganda, Oliy sud uje qabul qilingandan qonuniy kuchga kiradi deb bergan uje bularga. Oliy sud. Mana qo'limda turib 20 mart kuni Oliy sud qaror qabul qilyapti. Mana qaror qabul qilyaptiki, mana Samarqand iqtisodiy sudining xalqaro qarori bo'yicha undiruv bekor qilinishi mazkur qaror qabul qilingan kundan e'tibor qonuniy kuchga kiradi. Ya'ni
Oliy sud bularning foydasiga 20-martta chiqargandi. A keyin prokuratura protest beryapti, tushundim. Lekin u protest ko'rilgunga qadar ham bu masala, ya'ni Oliy sudning mana bu qarori to'xtatib turilsin degan azrim chiqmaganda qarori to'xtatib turish haqida. U uj ijroga qaratib bo'lingan, u ijro qilinavorish kerak-ku baribir. Il qonunni talabi-ku bu biz qonunda biz belgilab qo'yilgan-ku tadbirkorni mana shu qonunlar himoya qilyapti axir. Ma'muriy tartib-taomillar to'g'risidagi qonun bor, o'shani 59-moddasida ketyapti-da. Ma'muriy organni o'sha hujjati asosida qora manfaatlar tomon qanaqadir harakat qilsa, ya'ni mol-mulkka ega bo'lsa, boshqa qilsa, uni o'sha hujjatga ishonganlik kuchi qonun bilan himoya qilinadi, ya'ni unda ayb yo'q deyapti-da. Ikkinchi alohida 16-moddada ketyapti-ki, manfaatdor tomonni ma'muriy organni qonuniy kuchiga bo'lgan ishonchi prinsip sifatida himoya qilinadi deyilyapti-da. Baribir qonun aylanib kelganda ham qarormi boshqa, baribir qonun bularni himoya qilib turibdi-da. Hozir agar qonuniylik nuqtai nazaridan qaraganimizda, bu yerda manfaatdor tomon sifatida bu fuqarolar 100% haqda. O'rganib qisqacha mana shunaqa holat bo'lgan. O'sha ma'muriy tartib-taomillar to'g'risidagi qonuni mamma moddalarga asosan bularni nimasi himoya qilinishi shart. Qonun bo'yicha bular o'sha joyni hozir nima deydi? Qonuniy yo'l bilan to'g'ri yutib olgan, ya'ni uni mulk huquqi himoya qilinishi shart. Shunga asosan buni nimasi o'sha mulki qonuniy ro'yxatdan o'tkazib berilish kerak. O'sha qonun bo'yicha, ya'ni ma'muriy tartib-taomillar to'g'risidagi qonun bo'yicha sizlar ma'muriy organ hujjatiga asosan mulkiy egalik qilyapsizlar. Sizlar o'sha ma'muriy organ hujjatiga bo'lgan ishonchingizlar qonun bilan himoya qilinishi shart. Endi viloyat darajasida boshqa kim qaysi organ qanday qaror qabul qilsa qat'iy nazar qonunda bu masala yechimini topib qo'yilgan. Ya'ni qonunga bo'ysunib sizlarga shunday ro'yxatdan o'tkazib berish kerak bo'ldi. Hech qanaqa e'tiroz joyi yo'q. Endi hozir Oliy sudning oxirgi sizlarni foydalarga chiqargan qarorini ustidan protest keltirgan bo'lsa ham, lekin u qaror ijrosi to'xtatib turish haqida azrim chiqmagan. Yo'q, yo'q. Ya'ni u to'xtatib turilsin deyilgan azrim bo'lmayapti. Umuman. Ya'ni u ijro qilinishi kerak hozir. Bekor qilib bo'lmasligi to'g'risida prezident qaroriga asosan sotilgan to'g'risida mana auksionda o'z e'tirozini bergan sudga. Keyin anov Samarqand viloyat adliya boshqarmasini boyagi xulosasini taqdimnomasidan kopiya qilib beringlar. Bizga hokimga ta'sir bo'lyapti. Masalan, militsiyaga, birovga, MIBga og'zaki aytadi, ular qimirlamaydi-da. Shunisi o'shani sotib ketdi. Ijrosi tugagan, mana ijro hujjati tugashi qiladi-ku, ijro MIB. MIB qilib bo'lgan narsaga hozir prokuratura protest berib turibdi. Maqsad nima? Oliy sud ko'rgan narsani birinchi instansiyaga qaytarishni so'ragan. Bu hujjat o'zi ikkinchi marta birinchi instansiyaga qaytdi-da. Bir marta Oliy sudgacha yetib kelmasdan viloyat Navoiy ko'rdi, Navoiy birinchi instansiyaga qaytardi. Yana qayta ko'rib chiqib, yana Oliyga keldi, Oliydan endi prokuratura so'rabdi, yana birinchi instansiyaga berdi so'rabdi-da. Mana shunaqa bo'ldi-da. Bo'lmasa prokuratura xat bergan qonuniyligi, ipoteka shartnoma to'g'ri qilingan deb mana tuman prokurori xulosa bergan. Tushundim. O'sha prokurorni xatidan ham nusxa bering. Hayda. Endicha bitta narsada kim og'zaki nima topshiriq beradi, boshqa undan qat'iy nazar qonun bor. Qonun u og'zaki topshiriqdan past emas, qonun ustun. Shuning uchun sizlarda hozir harakatingizda hech qanaqa noqonuniylik ko'rmadim. Qonuniy olingan bo'ldi, shuni olish kerak. Ha, bu huquqga bo'lgan munosabat bunaqa o'zgarmas ekan, u ministrga kirmaydi-da bizga. Imkoniyat beringlar, ko'rsatamiz. Ishchi o'rin qo'yamiz, mana ko'rsatamiz. Majburiyat yo'q bizda hech qanaqa, lekin ko'rsatamiz amalda deyapti. Ya unda auksiondan yutib olsangiz ham mulkni, uni ham ana bir ish boshlamasangiz. O'sha mulk ham hozir davlatda mertli gruz dedi-ku, shunaqa turibdi, 600 million qarzi bor. Birinchimi 4-chi aprelda o'sha davlatga MTP'lar sotilish to'g'risi, auksionga qo'yish sotilish to'g'risi. 2018 yil davlatda. Bu ham bor. Undan tashqari biz investitsiya kiritamiz. Bugungi kunda hozir ko'chaga o'tirgan tashkilot ko'rsangiz, xaroba bo'lib yotibdi. 600 million qarzi bor. 15 tani kombayn bilan traktor qolgan bir chekda turibdi. Bular hozir butun vahima qilyapti. Bizda 100 ta traktorimiz bor. Sizda agar kuni aniq bo'lsa, mani vaqtim to'g'ri kelsa, xabarlashib chiqsanglar, men borib o'zim qatnashaman shu yerda. Kuzatuvchi bo'lib o'tiraman, men ham boraman. Kuzatuvchi bo'lib o'tiraman, mustaqil. Qonun bo'yicha ochiq sudda qatnashishimiz mumkin. Odamlar rostlarga hamma ko'rib qolgan auksiondan bir nima olaman. Hayronman u. Hamma ko'rib qolgan o'zi. Auksion eng qonuniy yo'li auksion o'zi. Chiqarish kerak deydimi? Hokimning qaroriga mana shu bayonnoma asos bo'ladi. Bo'ldi. Lekin mana endi tak, bir narsani aytib o'tsam, men hozir men ham ko'rdim, tanishdim.
auksiyondan qonuniy yo'l bilan olgansizlar, bo'ldi. Sizlar hech qanaqa aybingiz yo'q hozir. Sizlarda o'sha hujjatga bo'lgan ishonchingiz qonun bilan himoya qilinadi. Qonunda shunday yozib qo'yilgan, ma'muriy tartibda to'g'risi qonunda aniq yozilgan. Sizlar hujjatga ishonib mulkka ega bo'layapsizlarmi? Uni to'xtatishga hech qanaqa asos yo'q. U sudga berib boshqa faqat vaqt olish bo'lyapti, lekin kerak bo'lsa mana shu jarayonni cho'zgan uchun sizlar ham ma'naviy, moddiy zararni ko'rishingiz mumkin, lekin uni o'zingizlar hal qilasizlar. Lekin qonun bo'yicha aytganda, sizlar hozir to'g'ri, mana ishonchim komil, mana hujjatlarni ko'rdim. Keyin yana 100% qonuniy yo'l bilan olgansizlar. Sizlardagi qonun sizlarni ishonchingizni himoya qilishi shart, himoya qiladi ham. Rasul aka, keyin bular Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdimovni oldiga ham kirgan. 2 marta qabulga bordim hokimni shaxsan o'ziga. 1 marta qabulda bo'lganimda ushbu joy mana sud ishlari ko'rilyapti ekan. Men shundan ham tushuntirib o'tdim. Bu bizga tegishli joyi yo'q bu sud ishi deganimdan ham. U noto'g'ri sotilgan bu joy dedi. Keyin boshqa tadbirkorlik qilish uchun boshqa yerni menga taklif qilishdi. Menda mana protokollari bor. Tuhmat emas, birovni nima qilish emas. Shu joy umuman noto'g'ri ketgan dedi menga. Ha, u joy bu joydan ket, shu o'rniga boshqa beraman dedim. Yo'q, bu joydan tashqari yana o'zi qo'shimcha bermoqchi. Bu joydan ketinglar, berilmaydi bu joy dedi. Yo'q. Boshqa joy beriladi sizlarga. Yo'q. Siz qarang, Erkinjon. Qonun bor-da, qonun bor. U qonunni talabi har qanday hokimi boshqami uni aytayotgan ko'rsatmasi topshirig'idan ustun turadi. Bu qonunni talab haqida gapiryapti. Bu qonunlarni parlament qabul qilgan, davlat rahbari imzo chekkan. Bu konstitutsiyaga muvofiq ketayotgan jarayon. Agarki qonunni talabini bajarmaslik, uni kimdir inkor qiladigan bo'lsa, marhamat qilib qonuniy uni ham javobgarlik chorasi bor. Hech kimga qonundan ustun kelib ish ko'rish vakolati berilmagan. Marhamat qilib hozirgi holatda sizlarni o'sha tadbirkor sifatida, mulkdor sifatida huquqlaringizni huquq muhofaza qilish organlari himoya qilishi kerak. Shular qatorida birinchi navbatda prokuratura himoya qilishi kerak sizlarni. Adliya ham o'zining xulosasini beribdi. Mancha himoya qilishda davom etadi. Endi hozir men tartib bo'yicha sizlarni ro'yxatdan o'tkazib berish masalasi bu kadastr organining ishi. Shuncha kadastr organiga mana qonundagi talablarni qo'yib, sizlarni hozirgi holatda huquqlar buzilishiga olib kelyapti. Shuning uchun huquq buzilgan holatda deputatlarning haqqi bor. Shu huquq buzilishini chek qo'yish talab bilan chiqish kerak. Shuning uchun hozir men ham o'zimni xulosamni beraman. Sizlar huquqlaringizni mulkka nisbatan huquqlaringizni buzilish holatiga chek qo'yib, qonuniy ro'yxatga o'tkazib berishni talab qilamiz. Keyin iltimos bo'ladi, sud jarayoni yana nimadir jarayon ketyapti ekan. Aslida bu jarayon sizlarga tegishli joyi yo'q, daxli yo'q. U o'zlari hal qilaverish kerak. Mulkdor sifatida siz bu joyni oling, o'zingiz investitsiya ishlaringizni qilishingiz kerak. Bunaqa ishlar to'g'risini kerak. Qonunlarda to'g'ri aniq ko'rsatib yozib qo'yilgan masalalarni inkor qilib kimdir boshqacha maqsadlarda foydalanishga harakat qilishi O'zbekistonni sizga o'xshagan tadbirkorlar oldida imijini yomonlashishiga olib keladi, investitsion muhitni yomonlashishiga olib keladi. Buni har bir darajadagi odam yaxshi tushunishi kerak. Shuning uchun marhamat qilib biz qonunlarni qabul qildikmi? Bizlarga ham alam qiladi-da, bu qonunni qabul qilsangizda davlat rahbari uni imzo qilsa-da, uni kimdir tan olmasa, bu nima degani bu? Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun hozir holatda sizlar 100% haqsizlar deb hisoblayman mana, o'zimni fikrimni beraman. Mas qilsa shu tez kunlarda shu ishni to hal bo'lguncha men o'zim ham kuzatib nazorat qilib boraman. Sudga ham borasiz xudo xohlasa. Mas o'sha sud kunini aniqroq nima qilib beringlar, o'sha sudlarimiz ochiq, sizlarni ishinglar ochiq sud shaklida o'tadi. Shuning uchun men ham mas qilsa vaqtim to'g'ri kelsa borib o'zim qatnashaman. Jamoatchilik vakillari ham marhamat qilib borib kuzatib ko'rish kerak. Mana savdo sanoat palatasi bor, tadbirkorlarni himoya qiladigan. Endi a'zo bo'lsa bo'lmasa baribir ular borish kerak deb hisoblayman. Keyin yana boshqa jamoat tashkilotlari bor, faollar bor, ko'rish kerak buni. Chunki bu bunaqa bu nima deydi? Mulkka nisbatan bunaqa munosabat bo'lmaydi-da. Bu lavsizlikka olib keladi. Davlat lavz qildimi, bu lavzdan qaytmaydi. Bu teskari yurgizish, bu siyosatga olib borilayotgan ishga nisbatan to'siq deb hisoblash kerak bo'ldi, sabotajda bu. Shuning uchun men sizlarni qonuniy deb hisoblayman. Marhamat qilib sizlar qonuniy oldinglar, marhamat qilib lavz qilib turish kerak bo'ldi. Chunki bu bayonnomani orqasida davlat turibdi. Davlat lavz qildimi, davlat lavzdan qaytmaydi. Bitta-ikkita odam uni qaytarmoqchi bo'lishi mumkin. Bu davlat irodasi emas. Davlatni irodasi bukilmas, sinmas. Prezident siyosati ham shunaqa bukilmas, sinmas bo'ladi. Uni marhamat qilib bajarish kerak.
barbiri aylanıp ham o'rgilib ham qonun sizlar tomonida. Sizlar haq bo'lib chiqishingizlar shart. Agar sizlarda agar hozir noto'g'ri deb chiqaradigan bo'lsa, bu qonunlar ishlamayotganligini ko'rsatadi. Unda bütün davlat hammamiz sharmanda bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun qonun sizlar tomonida hozir. Bu bitta odam xohishi bo'lmayotgan bo'lsa, u qonunning ustida degani emas. Mana shu payt kelsam Rasul aka bitta ham to'xtatish yo'q. Tushundim. Rasul aka shunaqa qilib qonunimiz ichida bular. Bo'ldi. Rahmat. Men o'zim xulosamni beraman, bildiraman. Jo'natamiz. Endi nasib qilsa bu ishlar hal bo'ladi degan umiddaman, chunki qonunlarga bo'lgan ishonchim meni sizlarni foydalarga chiqishga meni undayapti. Xudo xolasa shunaqa bo'ladi. Yo'q, xabarlashamiz. Men olib qoldim, xulosamni bugun ertaga, xudo xolasa ulgursam bugun o'zida berib olaman. Qadasi qonunitaga. Bog'lanib sizlarga nusxa jo'natamiz, bo'pti? Men adres bo'yicha. Mana bu kishilar ham ko'rishdi. Hujjatlaringiz bilan tanishib chiqdi, o'rganishdi. Siz tomonidan sotib olgan joy qonuniy deb menga baho berishdi shular. Nima bu natija qachon bo'ladi? Biz tushunmay qoldik. Bu qonunlar nima? Qachon yuradi, ish yurishadi bu qonunlarni amal qilishadi bular? Shu joyda sotib olgandan keyin bizga topshirmagandan keyin hammasi menga shu sud bo'libdi deb bahona qilgan payti bizga taalluqli bo'lmagan sudni Oliy sud raisi Kozimjon Komilov viloyatlarda qabullar uyushtiradilar pastani qabullariga bo'lganman. Qabullarda bo'lib turib so'radim. Mana shu sudni menga taqasayapti. Bu menga taalluqli emas. Bo'ldi, bular ko'rishaversin. Oliy sudga kelsa, men ko'rib beraman shu ishni. Men shaxsan o'zim nazoratimga olaman degan gapi bor. Bo'ldi dedim. Samarqand shahrida, Samarqand viloyatida iqtisodiy sudida narigi tomonda ish hal bo'ldi. Ular foydasiga ipoteka shartnoma bekor bo'lib turib Oliy sudga keldi. Ana haqiqat bor ekan, Oliy sudda yutib chiqdi bular. Haqiqiy deb topishdi. Ijrosi haqiqiy topishdi-da, ijrosi ta'minlash bo'ldi. 3.5 milliardlik krediti yopildi. Hozir krediti yopilgan hujjat bo'yicha Respublika Bosh prokuraturasi Svetlana Artikova protest berganmiz. Shu joy ipoteka shartnomasi bo'yicha nima bo'lgan, nima qo'ygan bilmadim, shu protest beribdi. Ijrosi ta'minlangan bo'lsa, lekin menga u protest aloqasi ham yo'q. Mani ishimni ish joyida topshirishga biror qanaqa aloqasi ham yo'q. Bular shuni vaj qilib haligacha menga bermayapti joyda. Tadbirkorlik pulim zanit bo'libdi. Birinchidan bitta bankdan 1.5 milliard hozir kredit olib tursangiz, mana 9 oy 1 yil yursangiz, u nech pul foiz bo'lib ketadi misol uchun. Menga o'xshagan nechta sarson bo'lib yursa misol uchun, avnoqa kim ishonadi bu auksiondan narsa olmay qo'yadi-ku hech kim. O'shaning uchun iltimos sizlardan bu masalaga oydinlik kiritib, bizlar ishlarimiz qonuniy yo'l bilan hal qilib bersin bo'ldi. Menga boshqa hech nimasi kerak emas. Investorim ham bor, ishchi o'rnim ham qilib beraman.